Assalomu alaykum, Qo'rquvlar kanalining aziz muxlislari. Bugun ro'za ayyomi bo'lganligi uchun men iftorga go'shtlik va kartoshkali pirog tayyorlashni ma'qul ko'rdim. Buning uchun bizga kerakli masalliqlar: qatiq, bir piyola salatning yog, 100 gram sariyog, tuz va chaynik soda un kerak bo'ladi. Birinchi, qatiqqa chaynik sodani solib, ko'pirtirib olamiz. Qatig'imiz jiccha ko'pib chiqquncha to'g'rachamizga boshqa masalliqlarni soptiramiz. Bir piyola, ikki piyola un solib, sariyog'imizni ezib olamiz. Mana sariyog'imizni aralashtirib oldik. Endi ko'p chiqqan qatig'imizga ozroq tuz solamiz. Buni ham eriguncha sal aralashtirib olamiz. Tuzi erigach aralashtirilgan sariyog'imizga quyamiz. Qatig'imizni sovoldik. Endi un solamiz. Boshida 2 qoshiq. Uzr so'rayman. 2 piyola un deyman deb 2 qoshiq un deb yuboribman. Endi 3-chi piyola unimizni solamiz. Xamirimiz yumshoq holat bo'lguncha un solib, salatning yog'imizni qo'shamiz. Endi xamirimizni aralashtirib olamiz. Mana xamirimiz hali yumshoq, ko'rib turganlaringdek, bunga yana un qo'shamiz. Yana bir piyola un qo'shamiz. Yumshoq xamir bo'lguncha xamir qoramiz. Mana xamirimiz yumshoq holatga keltirib oldik. Endi buni jiccha 10-15 minut tindirgan qo'yamiz. Ungacha masalliqni tayyorlab olamiz. Masalliq uchun 5-6 kartoshka, men kartoshkani oldindan tayyorlab oldim, maydalab to'g'rab olasizlar. 10 ta kichikroq piyoz, go'sht maydalab to'g'radim. 2 ta tuxum, zira, tuz kerak bo'ladi. Masalliqimizni tayyorlaymiz. Go'shtimizni solamiz. Ziravorlar degan me'yoriga solib. Tuz. Tabga ko'ra solasizlar. Tuxumni oqini masalligiga qo'shib, sarig'ini pirogimizni betini qizartirish uchun ovalamiz. Endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana nachinkasini tayyorlab oldik.
Endi tingan xamirimizni 2 ga bo'lib olamiz. Birini kattaroq, birini kichikroq qilamiz. Ko'rib turganlaringizdek juda ham yumshoq xamir bo'ldi. Kichikrog'ini o'rab turamiz. Buni listimizga yoyib olamiz. Juva yordamida yoyib olamiz. Xamirimizni asta-sekinlikda yoyib oldik. Endi bu chetidagi xamirlarni chichi teparoqqa chiqarib olamiz. Kartoshkalarda suv chiqib ketmasligi uchun mana xamirimizni yoyib oldik. Mana xamirimizni yoyib oldik. Endi betiga yopilgan xamirimizni yoyib olamiz. Betiga yopilgan xamirimizni yoyib oldik. Endi listga yoyilgan xamir ustiga masalig'imizni solamiz. Masalig'imiz sovaldi, endi yoygan xamirimizni betiga yopib olamiz. Chetlarini mustahkamlab chiqamiz. Mana chetlarini bekitib oldik. Endi tuxumni sarig'ini betiga surkab olamiz. Mana betiga tuxumni sarig'ini surkab oldik. Endi kunjut bilan bezatib olamiz. Kunjutimizni yeb oldik. Endi xamirimiz ishib chiqmasligi uchun sanchiq bilan sanchib olamiz. Men pechimizni oldindan yoqib qo'ydim. O'rtacha issiqlikda yoqib qo'yganman. 150 gradusda pishirib olamiz. Qizib turgan duxovkamizga tagiga qo'yib olamiz. Tagini qizartirib olamiz. 150 gradusda. Bizimiz tayyor bo'ldi. Endi buni chiroyli qilib kesib olamiz. Mana go'shtli pirogimizni chiroyli qilib kesib oldik. Yoqimli tayyorlab ko'ringlar.